sevganlaringizga sevgingizni izhor qiling. Pedagog yozuvchi Alishan Kapakilkaya oilasida bo'lgan voqea. Qorashim hikoyasi. Bugun bizning farzandlarimizda bor narsalar bizda yo'q edi. Ularda yo'q narsalar bizda bor edi. Biz istagan narsaning hech biri yo'q edi. Ota-onalarimiz ocharchilik zamonida yashadilar. Biz ham o'sha zamonda tug'ilib ulg'aydik. Istagan narsamizni ola olmasdik. Masalan, menga shim olib bering desam, yo'q deyishardi. O'yinchoq olib bering desam, o'zing yasa deyishardi. Loydan o'yinchoqlar yasaganman. Dadamning cho'ntaklarini ichidan kesib olib, unga jun to'ldirib top yasardim. O'shani o'ynardim. Opalarim lattadan o'zlari qovurchoq tikardi. Shuning uchun bo'lsa kerak biz narsalarning qadrini bilamiz. Bir kuni otam, sizlarga shim olib kelaymi, dedilar. Biz juda xursand bo'ldik. Otam bozorga ketdilar. Biz esa uch aka-uka sevinib, kaftimizni iyagimizga tirab olib, keladigan shim haqida xayol sura boshladik. Endi biz ham oqsoqollarning bolasidek shim kiyamiz. Unda men 3-chi sinfga borardim. Ukam 1-chi sinfga. Kichik ukam Rafat esa 6 yoshda edi. Shu zayl shimning qandayligi haqida bahs qilib shirin xayollar surdik. U vaqtda elektr toki, televizor degan narsalar yo'q edi. Dunyodan bexabarmiz. Ungacha onam buvimning eski kiyimlarini kesib, o'shandan bizga kalta ishton, short tikib berardilar. Xayol surayotib ukam mendan, "Sening shiming qanday rangda bo'ladi?" deb so'radi. "Qora" dedim men. U, "Qaniydi mening shimim ko'k bo'lsa?" dedi. "Nega endi ko'k?" deb so'radim. "Sen gullik shortikda maktabga borasan, men esa ko'k shimda", dedi maqtanib. Biroz jim bo'ldi-da keyin, "Otam shahardan tufli ham olarmikinlar?" dedi. "Qora rezinkalik oyoq kiyim oladilar", dedim. Shu vaqt ko'chani changitib, odam tashiydigan kichik avtobus ko'rindi. U biz kutayotgan orzu umid edi. Otam undan tushib kelib, qo'llaridagi xaltadan qora shim, oq yoqali ko'ylak va qora rezinkali oyoq kiyim chiqarib menga uzatdilar. Ukamga ham xuddi shunaqasi. Bizni havas bilan kuzatib turgan ukam Rafat ham intiqlik bilan kutib turibdi, lekin unga kiyim chiqmadi. U xaltalarni titkilab orzu qilgan ko'k shimini izlashga tushdi, lekin unga yo'q ekan. Keyin umid bilan otamga qarab, "Menga qani?" dedi. "O'g'lim", dedilar otam, "senga yanagi safar borganimda olib kelaman." Ukam yig'lagancha xonadan chiqib ketdi. Otamning ham yanoqlarida yosh ko'rindi. Kech tushdi. Dasturxon atrofida o'tiribmiz. Hamma jim, faqat kichik ukamning hiq-hiq yig'lagan ovozi eshitiladi. Men ertalab maktabga ketdim. Qaytib kelsam, kichik ukam menga havas bilan qarab, "Shiming juda ham yarashibdi. Men ham bir marta kiyib ko'rsam bo'ladimi?" dedi. "Yo'q, kir qilasan", dedim men. Ertasi kuni yalindi bermadim. Keyingi kun yana yalindi. Yana unamadim, bermadim. 4-chi kuni esa yana yalinib shunday dedi. "Shim senga juda yarashib turibdi. Oyoq kiyiming ham juda yarashgan. Balki menga ham yarashar." "Bu senga uzun", dedim men. "Poyini shimarib olaman. Kir qilib qo'yasan. Sholchaning ustida kiyaman." "Mayli, beraman, lekin bugun emas. Ertaga maktabga borib kelganimdan keyin 5 daqiqaga beraman. Faqat kir qilmaysan", deb ko'ndim. Kechqurun 4 aka-uka joyimizga yotdik. Ukam esa meni sekin turtib,
aka, fikringdan qaytib qolmadinga, men ertaga shim kiyaman, dedi sevinib. Ertalab maktabga ketayotganimda u ham uyg'onib oldi. Bugun vaqtliroq kela, men seni tashqarida kutib turaman, dedi. Men maktabga ketdim. 3-soat darsi boshlanayotganida eshik ochilib, sinfga mudir kirdi. O'qituvchimizga shivirlab bir nimalar dedi. Uning gapidan o'qituvchimizning rangi o'zgardi. Keyin menga qarab, "Alishan bolam, uyga borar ekansan. Dadang seni kutayotgan ekan," dedi. Men o'zimga o'zim ukam shimimni kiyish uchun dadamga aytib meni vaqtli chaqirtirgan dedim. Maktabdan chiqib uyga ketyapman. Mahalladagilar ham bizning uyimiz tarafga ketishyapti. Ko'chamizga yetib keldim, ukam meni ko'cha boshida kutishi kerak edi, lekin yo'q edi. Ostonada bo'lsa kerak, u yerda ham yo'q edi. Hovliga kirsam, to'la odam. Onam dodlab o'zini u yoqdan bu yoqqa otardi. "Rafatni bering menga, bolajonimni beringlar, yaralangan qo'zichog'imni beringlar," deb dodlardi. Bilsam, keksa yoshli bir amaki traktori bilan ketayotib, ko'chada meni kutib turgan ukamni bosib ketibdi. Men shimimni berishim kerak bo'lgan kuni ukam traktor g'ildiraklari ostida jon beribdi. Otam muhabbatni tatiy olmagani uchun bizga ham muhabbat ko'rsata olmadi. Yo'q, otam bizni yaxshi ko'rardi, lekin uni izhor qila olmasdi. Bizni quchoqlay olmadi, bag'riga bosa olmadi. Sevganlaringizga sevishingizni, sevgingizni izhor qilib turing. O'sha kuni yana nima bo'lganini bilasizmi? Mayitni yuvib kafanga yotqizmoqchi bo'lganida otam "Men olaman," dedi. Ukamni bag'riga bosib, "Rafat, men seni mozorga emas, bozorga olib shim olib bermoqchi edim, bolam, tur. Birga bozorga boramiz," deb hong-hong yig'ladi. Koshki u gaplarni tirikligida aytsa edi. Biz u muhabbat izhorini, uni his qilishni uzoq kutgandik, lekin otam uni endi hech narsani his qilmaydigan ukamni quchoqlab, o'ksinib faryod bilan aytardi. Bugun farzandlarimiz bizdan ko'rmayotgan mehrni qo'l telefonlaridan izlayaptilar. Ko'cha boshida farzandlarimizni yo'ldan ozdirish uchun kutib turgan razil insonlar ularni ota-onalaridan ko'ra ochiq chehra bilan kutib olyaptilar. Men vatanimni, oilamni, ahli ayolim va farzandlarimni juda yaxshi ko'raman. Bilasiz, har yili turli ma'ruzalarga borardim. Bu yil bormayapman, chunki qizim oqqon bo'lib qoldi. Uning yonidaman. Unga tirikligida muhabbatimni izhor qilib, uni yaxshi ko'rishimni har kuni bot-bot aytayapman. Shu. Turkchadan Ikrom Sharif tarjimasi. E'tiboringiz uchun rahmat.